Agar Allohga ishonuvchi, o'zini musulmon hisoblagan ota-onaning qiz farzandi islom buyurganidek satrlanishni istasa, ya'ni faqat yuzi va ikki qo'lining bilagidan ochiq bo'lishini xohlab, shunday kiyinaman desa-yu, ota-ona bunga qarshilik bildirsa, ularning qaysi biri haq va shu vaziyatda qanday yo'l tutish kerak? Albatta, bu savol bir oz g'alatiroq, tushunishga qiyinroq bo'ladi. Chunki Allohga ishonuvchi o'zini musulmon hisoblangan ota-onalar demak shar'iy kiyim qandoq bo'lishi, xususan ayol qizlarni shar'iy kiyimi qandoq bo'lishini bilishlari lozim va qizlari ana shu ma'noda satrda yurishni iroda qilsalar, Allohga hamd sano aytib xursand bo'lishlari lozim bo'ladi. Lekin faraz qilib, ana shundoq mana shu savoldagi zikr qilingan holat bo'ldi deydigan bo'lsak, albatta bu holda demak qiz bola, ya'ni satrda yurgan, shariat ko'rsatgan holatda kiyingan qiz bola to'g'ri ishni qilgan bo'ladi va ana o'sha ish to'g'ri ekanligini ehtimol qariliklari tufayli shar'iy ahkomlarni batafsilroq o'rgana olmay qolgan otalari, onalariga odob bilan chiroyli qilib, go'zal bir uslubda tushuntirishlari lozim bo'ladi. Agar Allohning aytgani bilan bandani aytgani qarama-qarshi kelib qolsa, albatta Allohning aytgani maqbul ekanligini har bir mu'min musulmon yaxshilab tushunib olishi lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo mana shu aytilgan narsalarni yaxshi tushunib, ularga amal qilib borishimizni nasib etgan bo'lsin. Doimo iymon islomda sobit qadam bo'lib, o'zining hidoyatidan ayrilmay yurishimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.